Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizni boshlaymiz. Qolganlar sekin-sekin hozir qo'shilib boshlar. Demak, bugun biz sizlar bilan 15-chi mavzuni ko'rib chiqamiz. Bu oxirgi bo'lim boshlanyapti sizlarda matematikani. Demak, matematik statistika bo'limi boshlanyapti. Bundan oldingi bir nechta darsda biz sizlar bilan ehtimollar nazariyasi bo'limini ko'rib chiqqan edik. Ular bir-biri bilan juda chambarchas bog'liq bo'limlar. Matematik statistika ehtimollar nazariyasiga asoslanadi. O'shani asosida ish ko'radi. Bugungi mavzuyimiz nomi matematik statistika elementlari, asosiy tushunchalar, bosh to'plam va tanlanma, variatsion qator, empirik tasma funksiyasining xossalari va grafigi, poligon va gistogramma. Demak, hozir aytganimdek, matematik statistika hozir sizlar o'rganadigan matematikani bo'limlarining ichida oxirgisi. Matematik statistika matematikani amaliyotga eng yaqin bo'lgan, amaliyotda eng ko'p qo'llanadigan bo'limlardan bittasi. Bir nechta bo'limlar bor matematikani, shular qatorida matematik statistika. Statistika degan so'zni menimcha hammalar eshitgan bo'lsangiz kerak shu paytgacha. Hammalar eshitgansizlar. Statistika, statistik qayta ishlash ma'lumotlarini, statistik ma'lumotlar degan juda ko'p o'sha tushunchalarni eshitgansizlar. Endi o'qitiladigan fanlar sifatida statistikani bir necha yo'nalishlari o'qitiladi. Oliy o'quv yurtlarida ayniqsa iqtisodiyot yo'nalishidagi oliy o'quv yurtlarida ko'proq o'qitiladi bular. Birinchi navbatda boshlanadi albatta statistikani umumiy nazariyasidan. Statistikani umumiy nazariyasi o'qitiladi, keyinchalik turli xil ko'rinishli statistikalar o'qitiladi. Makroekonomik, makroiqtisodiy statistika, mikroiqtisodiy statistika, masalan, moliya statistikasi, sug'urta statistikasi, kredit statistikasi va boshqa juda ko'p statistikalar o'qitiladi. Ularning hammasini asosida matematik statistikani demak, o'sha apparati, matematik statistikani vositalari, metodlari turadi. O'sha hammasi o'sha matematik statistikaga asoslanadi. Shu butun tushunchalar, matematik statistikaning tushunchalari o'sha qolgan boshqa statistikalarda ishlatiladi. O'shaning uchun matematik statistikani o'rganish juda muhim. Albatta, bizda bor yo'q 4 tagina mavzu ajratilgan bunga. Bu yerda juda to'laqonli sizlarga matematik statistika to'g'risida chuqur kengaytirilgan ma'lumot berishga imkoniyati yo'q. Shuncha hech bo'lmasa boshlang'ich tushunchalarni, asosiy ba'zi bir tushunchalarni berishga harakat qilaman men sizlarga mana shu to'rtta mavzuda. Mana bugun birinchi mavzuda eng birinchi. Так, bolalar mikrofonlarni o'chirib qo'yinglar. Kimlar qo'shilgan bo'lsa, mikrofonlarni o'chirib, chunki darsimizga xalaqit beryapsizlar. Kelinglar, demak, boshlaylik asosiy tushunchalar bilan tanishishga. Demak, matematik statistikani qo'llashdan asosiy maqsad ommaviy hodisalar va jarayonlarning umumiy tavsiflari haqidagi xulosalarni ularni kuzatish yoki eksperimentlar natijasida olingan ma'lumotlar asosida hosil qilishdan iborat ekan. Xo'p. Demak, bu yerda aytilyaptiki, o'sha biz qandaydir xulosalar chiqarishimiz uchun oldin statistik ma'lumotlarni olishimiz kerak ekan. Qanday yo'l bilan olar ekanmiz? Ikkita yo'l bor ekan. Bittasi kuzatish, ya'ni bu tabiiy ravishda bizga bog'liq bo'lmagan holda, insonga bog'liq bo'lmagan holda asosan kechadigan bir jarayonlarni kuzatish natijasida statistik ma'lumotlar olish. Misol uchun, yil davomida yoki qandaydir vaqt oralig'ida necha kun yomg'ir yog'di, yomg'irli kunlar necha kun bo'ldi, necha kun havo ochiq bo'lib turdi, necha kun misol uchun qor yog'di, necha kun tuman bo'ldi, necha kun do'l yog'di, shunga o'xshagan ma'lumotlar bu insonni amriga, insonni demakki kuch quvvatiga u bog'liq emas, u narsalar xohish irodasiga bog'liq emas. Shuning uchun bular kuzatiladi, ularni o'sha boricha olinadi u ma'lumotlar. Yoki birorta joydagi biror turdagi hayvonlarning o'sha biror hududda qancha o'sha hayvon turi bor, misol uchun qanchasi ma'lum bir demak belgiga ega, misol uchun qandaydir kasallik bilan kasallangan, bular hammasi kuzatish natijasida olinadigan ma'lumotlar. Boshqa turdagi ma'lumotlar esa bular endi inson tomonidan maxsus tashkillashtirilgan, sun'iy ravishda tashkillashtirilgan turli xil eksperimentlar, tajribalar
natijasida olmadi. Misol uchun turli xil fizik jarayonlar, kimik jarayonlar va boshqa shunga o'xshagan boshqa jarayonlarda o'sha ma'lum bir shart-sharoitlar saqlangan holda o'sha o'tkazilgan eksperimentlar natijasida ma'lum bir demak o'sha qandaydir xossalarni, qandaydir o'sha belgilarni o'sha elementlarda kuzatilishini demak tekshirish uchun statistik ma'lumotlar yig'iladi. Bular o'sha maxsus tashkilotlashgan eksperimentlar natijasi. Demak, asosan shu ikki xil yo'l bilan statistik ma'lumotlar olsa bo'lar ekan. Xo'p, endi birinchi vazifasi nimadan iborat ekan? Matematik statistikaning birinchi vazifasi yoki masalasi kuzatishlar yoki maxsus o'tkazilgan eksperimentlar natijasida olingan statistik ma'lumotlarni to'plash va guruhlash usullarini ko'rsatish ekan. Demak, qanday o'sha yo'llar bilan biz o'shalarni to'play olar ekanmiz ma'lumotlarni va ularni guruhlay olar ekanmiz. Demak, guruhlash kerak bo'ladi statistik ma'lumotlarni butun to'plamni mana shu demak aralash qurilash bo'layotgan elementlarni statistik qayta ishlash ancha mushkulroq. Shuning uchun ma'lum bir darajada oldin ishlov berib olish kerak, statistik ma'lumotlar ularni guruhlab olish kerak. Ma'lum bir demak o'sha belgilarga qarab ajratib olish kerak. O'shandan keyin ular ustida qandaydir ishlar bajarsa bo'ladi. Ikkinchi masalasi matematik statistikaning ikkinchi vazifasi. Bu turli ko'rsatkichlarni baholash yoki statistik gipotezalarni tekshirish kabi tadqiqot maqsadlariga bog'liq ravishda statistik ma'lumotlarni tahlil qilish usullarini ishlab chiqarishdan iborat ekan. Ya'ni biz shunchaki demak ma'lumotlarni yig'ib kela qolmas ekanmiz. Yig'ganimizdan u o'lik yuk bo'yatsa nima anaqasi bor haligi foydasi bor statistik ma'lumotlar. Statistik ma'lumotni yig'gandan keyin uni qayta ishlash kerak edi va uning natijasida qandaydir xulosalar chiqarish kerak. Misol uchun bashoratlash maqsadlarida mana bashoratlashda juda ko'p qo'llaniladi statistik ma'lumotlar mana ob-havoni bashoratlash, prognoz deydi o'rischasiga. O'shalarga yoki bir boshqa hali qandaydir texnik bir demak oldindan ko'rsatkichlarni bashoratlash, qandaydir natijalarni iqtisodiy qandaydir natijalarga erishish bashoratlash va shu kabi juda ko'p maqsadlarda statistik ma'lumotlar kerak bo'ladi. Demak, shu gapirgan gaplarimizni xulosa qiladigan bo'lsak, matematik statistikaning predmeti nima ekan? Bu ilmiy va amaliy xulosalar hosil qilish maqsadida statistik ma'lumotlarni to'plash va qayta ishlash usullarini yaratishdan iborat ekan. Endi matematik statistika ehtimollar nazariyasiga tayanadi va uning maqsadi bosh to'plam tavsiflarini tanlanma ma'lumotlari asosida baholash ekan. Endi albatta tabiiy bo'lardi biz qandaydir bir to'plam oladigan bo'lsa edi, o'shani hamma elementlari to'g'risida bir qandaydir xulosaga keladigan bo'lsak, bir bashoratlamoqchi bo'lsak, qandaydir belgilar bo'yicha, qandaydir yana bir boshqa ilmiy maqsadlarda qandaydir yana xulosalar chiqarmoqchi bo'lsak, eng tabiiy bo'lardi agar biz butun to'plamni barcha elementlarini tekshirib chiqsak. Birma-bir hammasini o'sha kerakli belgi bo'yicha tekshirib chiqadigan bo'lsak, bu eng tabiiy holat bo'lardi. Biz o'shanda eng to'laqonli, eng haligi aniq ma'lumotlarni olgan bo'lardik. Lekin tushunib turibsizlarki, demak, amalda bir jinsli obyektlar to'plamini bu obyektlarni tafsilovchi biror belgiga nisbatan o'rganish uchun yalpi tekshirishni o'tkazish ko'pincha mumkin bo'lmaydi. Nima uchun? Jismoniy jihatdan mumkin bo'lmasligi mumkin. Misol uchun, har bittasi yetib borish har bir elementga masofa masalan xalaqit berishi mumkin yoki vaqt yetmay qolishi mumkin hali amalda jismoniy jihatdan. Ikkinchi tomondan ko'pincha iqtisodiy jihatdan juda demak o'zini oqlamaydi bu narsa. Juda ko'p xarajatli bo'lib ketib qolishi mumkin, hech kim bunga iqtisodiy jihatdan bormaydi. Misol uchun mana O'zbekiston Respublikasi iqtisodiy chegarasidan o'tkazayotganda, ana bojxona tizimidan o'tkazayotganda, yuklar o'tkazayotganda ularni o'sha tekshirish uchun ma'lum bir o'sha misol uchun ichida narkotik bormi yoki bir qandaydir taqiqlangan bir moddalarni bor yo'qligi tekshirish uchun o'sha haligi upakovkalar haligi nima deydi o'ramalar deydi o'zbekchasiga o'sha tovarlarni o'ramalarni yoki upakovkalarni qutilarini hamma birma bir tekshirish mumkin emas. Hech kimga imkon bermaydi chunki u bittadan ochiladigan bo'lsa tovar yaroqsiz holga keladi. Buni kim to'laydi uni pulini? Demak, u yerda u yalpi tekshirish ilojisi bo'lmay qoladi. Mana shu iqtisodiy jihatdan mumkin emas.
Shunda nima qilinar ekan? Bunday hollarda butun to'plamdan chekli sondagi obyektlar tasodifiy ravishda tanlanadi va ular o'rganilar ekan. Demak, nima ekan? Mana tanlanma to'plam yoki oddiy qilib tanlanma deb tasodifiy ravishda tanlab olingan obyektlar to'plamiga aytilar ekan. Bosh to'plam deb tanlanma ajratiladigan obyektlar to'plamiga aytilar ekan. Masalan, agar transport universitetining barcha talabalari bosh to'plam bo'lsa, u holda biror guruh talabalari tanlama to'plam bo'lar ekan. Misol uchun 18 u 19 guruhpa yoki 19 u 19 guruhpaning talabalari, demak, tanlama to'plam bo'lar ekan. O'sha transport universitetining bosh to'plam deb oladigan bo'lsak, o'sha to'plamdan olingan tanlama to'plam bo'lar ekan. Tanlanma ekan-da. Xo'p, shu narsa tushunarlimi, yigitlar? Mana tanlama nima, bosh to'plam nima? Kimda tushunarsiz? Ha, kimda tushunarsiz bo'lsa, shu men bir ota fikrimni tugallaganimda keyin darhol savolingizni beringlar. Je haligi qolgan ishi qor yog'ir degan gap bo'lmasin-da bu yerda haligi. Bu yerda keyin yangi ma'lumotlar qalashib ketmasin-da, o'sha agar o'sha joyda iloji boricha aniqlik kiritib olaylik. Balki o'sha sizlar bergan savolingizni boshqalarga ham foydali bo'lar, boshqalar ham shundan manfaatdor bo'lishi mumkin. Boshqalar o'sha savol bermoqchi bo'lgan bo'lsa, ularga ham savoliga javob bo'ladi. Tortinmasdan savollarni beraveringlar. Demak, tanlama to'plamini nima deysan, Abdufatto? Tushunarli, domla, tushunarli. Xo'p. Demak, bosh to'plam bilan tanlama to'plamini tushunchalar kiritib oldik, davom ettiramiz. Qaranglar. To'plam farqi yo'q, tanlama to'plami yoki bosh to'plamning hajmi deb bu to'plamdagi obyektlar soniga aytilar ekan. Misol uchun, agar 1000 ta detaldan tekshiruv uchun 100 ta detal talab olingan bo'lsa, u holda bosh to'plam hajmi katta n barobar 1000 bo'lar ekan. Tanlama hajmi esa kichkina n 100 ga teng bo'lar ekan. Demak, bosh to'plamning hajmi katta m bilan belgilanar ekan, tanlama to'plamining hajmi esa kichkina m bilan belgilanar ekan. Endi takror tanlama deb. Shunday tanlamaga aytiladiki, bunda tanlab olingan obyekt keyingisini olishdan oldin bosh to'plamga qaytariladi. Notakror tanlama deb, tanlab olingan obyekt yana bosh to'plamga qaytarilmaydigan tanlamaga aytiladi. Tanlab nima deysizlar? Tanlama bosh to'plamning mutanosibliklarini to'g'ri tafsirlashi kerak. Ya'ni tanlama reprezentativ yoki o'zbekchasi aytganda to'laqonli tafsirlovchi bo'lishi lozim. Butun bosh to'plamlar obyektlar bittalab olinadigan tanlash oddiy tasodifiy tanlash deb ataladi. Agar tanlangan obyektlar keyingi tanlovda qatnashishi uchun bosh to'plamga qaytarilsa, bunday tanlash oddiy qaytariladigan tasodifiy tanlash. Aks holda esa oddiy qaytarilmaydigan tasodifiy tanlash bo'ladi. Masalan, agar biror hudud bo'yicha o'rtacha oylik ish haqqini aniqlash talab etilgan bo'lsa, oddiy qaytarilmaydigan tasodifiy tanlash qo'llaniladi. Chunki ayni bir odamning ish haqqi faqat bir marta hisobga olinadi. Agar biror tumandagi turli komissiyalarning jinsi, yoshi, ijtimoiy holati, ma'lumoti bo'yicha tarkibini aniqlash talab etilgan bo'lsa, tanlash oddiy qaytariladigan tasodifiy tanlash bo'ladi. Chunki ayni bir odam har xil komissiyalarda ishtirok etishi mumkin. Binobarin tanlamaga bir necha marta qatnashishi mumkin. Obyektlar butun bosh to'plamdan emas, balki uning har bir tipga tegishli qismlardan olinsa, bunday tanlash tipik tanlash deb ataladi. Masalan, agar detallar bir nechta stanokda tayyorlanayotgan bo'lsa, u holda tanlash hamma stanoklarda tayyorlangan barcha detallar to'plamidan emas, balki har bir stanok mahsulotini alohida amalga oshiriladi. Bosh to'plam tanlamaga nechta obyekt kirishi lozim bo'lsa, kattaligi taxminan bir xil bo'lgan shuncha guruhpaga mexanik ravishda ajratilib, har bir guruhpadan esa ayni bitta nomerli obyekt tanlansa, bunday tanlash mexanik tanlash deb ataladi. Misol uchun, agar elementlarning 20% demak tekshirmoqchi bo'lsak, albatta biz har 5-chi elementni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Kim mikrofonni o'chirib qo'ysin? Kimda mikrofon yoqib qolib ketdi? Так. Mikrofon yoqmadinglarmi? Xo'p. Nima davom ettiramiz? Seriyali tanlash deb shunday tanlashga aytiladiki,
Bunda obyektlar bosh to'plamdan bittalab emas, balki seriyalab olinadi va ular yalpisiga tekshiriladi. Masalan, agar mahsulotlar katta guruhdagi avtomat dastgohlar yordamida tayyorlanadigan bo'lsa, u holda faqat bir nechta dastgohning mahsuloti yalpisiga tekshiriladi. Demak, masalaga yigitlar turli xil demak, tanlash o'sha demak, usullarini mana ko'rsatdim. Albatta, ko'pincha bu tanlashlarni qandaydir sof holda kamdan-kam qo'llaniladi. Aksariyat qism hollarida bularni bir nechtasi birgalikda qo'shib qo'llaniladi, ya'ni amaliyotda ko'pincha kombinatsiyali, ya'ni aralash tanlash qo'llaniladi. Bunda yuqorida ko'rsatib o'tilgan usullardan birgalikda foydalaniladi. Ya'ni kamida ikkitasi yoki uchtasi ishlatiladi bu yerda. O'shaning uchun sizlar ham o'zingizlar balkim o'zingizlar anglamagan holda shunday tanlashlarni o'tkazgan bo'lishingiz mumkin. Shu paytgacha qandaydir ma'lumotlar ustida. Tushunchalarni kiritaylik endi, asosiy tushunchalarni. Bosh to'plamdan tanlama olingan bo'lsa, bunda x1 qiymat n1 martta, x2 qiymat n2 martta, xk qiymat esa nk martta kuzatilgan bo'lsin va hokazo. Demak, o'sha ni larning yig'indisi bizda nga teng bo'ladi, ya'ni tanlamaning hajmiga teng bo'ladi. Haqiqatan biz tanlamadan talab olyapmiz. O'sha demak, qiymatlarni. Demak, bular hammasi demak, har biri nechidir martadan talab olinyapti. Ularni yig'indisi o'sha tanlashlar yig'indisi tanlama hajmini oshib keta olmaydi. Chunki tanlama ichidan elementlar olinyapti-da. Hop, kuzatilgan xi qiymatlar variantalar deb ataladi. Bolalar, demak, yaxshi e'tibor beringlar gapga. Varianta. Variant emas. Oxirida a harfi bor. Varianta. Variant so'zini oxiriga a qo'shasizda varianta. Xi bu varianta deyiladi. Variant emas. Varianta. Variantalar deyilar ekan. Variantalarning o'sib borish tartibida yozilgan ketma-ketligi variatsiyaviy qator deb atalar ekan. Demak, variatsiyaviy qator nima ekan? Variantalarning o'sib borish tartibida tartiblangan ketma-ketligi ekan. Eng avval eng kichik varianta qo'yiladi. Chunki undan sal kattaroq qo'yiladi va shunda kattarashib ketaveradi. Eng oxirida eng katta varianta qo'yilar ekan qiymati bo'yicha. Demak, eng kichkinasidan eng kattasiga qarab ketar ekan. Xo'p, bu tushunarlimi? Demak, o'sha varianta nima, variatsiyaviy qator nima? Bular eng muhim tushunchalardan bittasi, juda ko'p ishlatiladi matematik statistikada, boshqa turdagi statistikalarda ham, shuning uchun buni bilib olish kerak. XI qiymatlarining uchrashi sonlari, NI lar, chastotalar, ularning tanlama hajmiga NI taqsim N barobar WI nisbatlari nisbiy chastotalar deyiladi. Demak, qaranglar, misol uchun mana birorta 5 degan qiymat 12 marta uchragan bo'lsa, demak, shu 5 degan qiymatda chastotasi 12 ga teng bo'lar ekan. Hop. Yoki boshqa bir, masalan, 16 degan qiymat, masalan, 3 marta uchragan bo'lsa, demak, 16 ga bir chastotasi 3 ga teng bo'lar ekan. Va hokazo. iPhone mikrofonini ochib qo'y. Familiyani ham yozmoqsan. Так. Olamadım, o'chirib qo'ydim iPhone'ni, mikrofonni. Так, yana kimdir mikrofoni yo'q, o'chirib qo'yaylik yigitlar. Так, demak, endi nisbiy chastotalarga qaraylik. Nisbiy chastotalar nima bo'lyapti, mana qaraylar. Nisbiy chastotaning eng kichkina qiymati 0 ga teng bo'ladi. Chunki agar uchramasa, eng katta qiymat necha teng bo'lar ekan? 1 ga teng bo'ladi. Nima uchun? Chunki chastota tanlamaning hajmidan oshib keta olmaydi. Eng ko'pi bilan butun tanlama bo'lishi mumkin. Haliga o'sha uchragan qiymatni hammasi o'sha bitta qiymatdan iborat bo'lsa, unda uni chastotasi butun tanlama bo'ladi. Uni oshib keta olmaydi. Ya'ni 0 bilan 1 orasida ekan chastota. Shu jihatdan olganda chastota nimaga o'xshar ekan, yigitlar? Mana oldingi darslarimizda o'tdik, qaysi kattalik 0 bilan 1 orasida joylashadi? Mana ehtimollar nazariyasini boshdan o'qidik-ku o'sha dastlabki mavzuni eslanglar. Qaysi demak bizni demak kattaligimiz 0 bilan 1 orasida joylashadi. Qiymatlari 0 bilan 1 orasida. Qani eslanglarchi?
Etili. Qaysi kattalik? Ehtimollik. Nimani? Ehtimollik. To'ppa to'g'ri alishi, ehtimollik. To'ppa to'g'ri. Ya'ni ehtimollikning o'sha qiymati 0 dan 1 orasida nisbiy chastota ham o'sha qaysi ma'noda ehtimollik bilan juda ko'p hali umumiy xususiyatlari bor. Asal kerakini ko'ramiz buni. Davom etamiz. Tanlamaning statistik taqsimoti deb variantlar va ularga mos chastotalar yoki nisbiy chastotalar jadvaliga aytiladi. Statistik taqsimotni oraliqlar va ularga mos chastotalarning ketma-ketligi ko'rinishida ham berish mumkin. Bu holda oraliqqa mos chastota sifatida shu oraliqqa tushgan chastotalar yig'indisi qabul qilinadi. Bunda chastotalar yig'indisi tanlanma hajmiga nisbiy chastotalar yig'indisi esa birga teng bo'lishi kerak. Mana ko'rdinglarmi? Nisbiy chastotalar yig'indisi birga teng bo'lishi kerak, deyapti. Demak, biz haligi demak, anaqani o'tganimizda diskret tasodifiy miqdorning taqsimot qonunini o'tgan paytimizda eslasanglar, jadval ko'rinishida berilardi. Ikkinchi qatordagi ehtimolliklarning yig'indisi necha teng bo'lishi kerak edi? Birga teng bo'lishi kerak edi. Mana shunga o'xshagan. Yo'q-da, o'sha diskret tasodifiy miqdor taqsimot qonuniga o'xshab, nisbiy chastotalar o'sha yig'indisi birga teng bo'lishi kerak ekan. Chastotalar yig'indisi tanlama hajmi teng bo'lishi kerak, buni mana mavzuda ko'rdik mana sizlarga. Chastotalar yig'indisi tanlama hajmi. Davom ettiramiz. Misolni ko'raylik endi. Hajmi n barobar 20 bo'lgan tanlamaning chastotalar taqsimoti berilgan ekan, mana. Nisbiy chastotalar taqsimoti yozilsin deyilyapti. Mana haqiqatda mana bu pastdagi nisbiy chastotalarning yig'indisini olsanglar 20 ni beradi mana bitta. Chastotalar yechish. Chastotalarni tanlama hajmiga bo'lib nisbiy chastotalarni toparkanmiz. W1 teng bo'ladi mana mana birinchi chastotani 20 ga bo'lamiz, 7 taqsim 20. W2 8 ga 20 ga bo'lamiz mana va W3 5 ga 20 ga bo'lamiz. Va qiymatlarni olamizda va nisbiy chastotalar taqsimotini yozamiz. Marhamat, mana. Mana ko'rasizlarki, nisbiy chastotalar taqsimoti xuddi shunaqa jadval, o'xshash ketadi jadval. Mana mana berilgan jadvalga o'xshab, tepasidagi variantlar bir xilda bo'ladi, o'zgarmaydi. Faqatgina endi chastotalarning o'rniga nisbiy chastotalar qo'yilyapti. Nazorat uchun mana mana nisbiy chastotalarning yig'inisini olsak, haqiqatan birga teng bo'lyapti mana. Mana nazorat ko'rsatib turibdiki, bular yig'inisi to'g'ri. Demak, biz misolni to'g'ri yechganmiz, natijani to'g'ri olganmiz. Davom ettiramiz. Empirik taqsimot funksiyasi deb x ning har bir qiymati uchun, demak, katta x kichkina x dan kichkina hodisaning nisbiy chastotasini aniqlaydigan fn chiziqcha x funksiyaga aytiladi. Ya'ni fn chiziqcha x teng ekan nx taqsim n ga. Bu yerda nx kichkina x dan kichik variantlar soni, n esa tanlanma hajmi ekan. Mana ko'ryapsizlar, bu demak nisbiy chastota ekan. Empirik taqsimot funksiyasi mohiyat jihatdan nisbiy chastota ekan. Xossalari fn chiziqcha x ning. Birinchi xossasi empirik funksiyani qiymatlari 0,1 kesmaga tegishli. Va endi bu nisbiy chastotani o'sha qiymatlar 0,1 kesmaga tegishlilikdan kelib chiqadi. Mana. Ikkinchisi fn chiziqcha x kamaymaydigan funksiya. Mana mana shu ikkita xossaga qarasanglar sizlarga nimani eslatyapti? Bizga nimani eslatyapti bu? Bu bizga taqsimot funksiyasining xossalarini eslatyapti. O'sha oldingi mavzularning bittasida taqsimot funksiyasi berilganda tasodifiy miqdorning taqsimot funksiyasini birinchi ikkita xossasi mana shu empirik taqsimot funksiyasining demak xossalariga o'xshashib ketar ekan. Uchinchi xossasi agar x bir eng kichik varianti bo'lsa, u holda x kichkina x kichik x birda fn chiziqcha x 0 bo'ladi. Agar x ga eng katta varianti bo'lsa, u holda x katta x kada fn chiziqcha x 1 ga teng bo'lar ekan. Mana mana shu 3 ta xossasi bor ekan. Demak, empirik taqsimot funksiyasining. Xo'p. Empirik taqsimot funksiyasi bo'yicha qanday savollar bor? Qanday savollar bor? Mana empirik taqsimot funksiyasi va bundan oldingi demak o'sha chastotalar taqsimoti bilan nisbiy chastota taqsimoti bo'yicha
o'zi ta'limot qonunlari bo'yicha nima savollar bor? Bormi savollar? Savollar bo'lsa beringlar. Mana davom ettiramiz. Misolda ko'rib chiqaylik empirik ta'limot funksiyasini. Tanlamaning quyida berilgan ta'limoti bo'yicha empirik ta'limot funksiyasi tuzilsin. Mana demak, tanlaman ta'limoti berilgan. Tanlamaning hajmini topamiz, birinchi qadamda yashaymiz. Mana demak, 9 qo'shuv 3 qo'shuv 18. 30 ga teng bo'ldi. Eng kichik varianti 1 ga teng mana. Demak, empirik ta'limot funksiyasini 3-chi xossasiga asosan x kichik yoki teng 1 ni fn chizig'i x 0 ga teng bo'lar ekan. Bu xossalardan kelib chiqadi. Keyingisi, katta x 4 dan kichikni bo'ladigan qiymat, ya'ni x 1 barobar 1 mana. 4 dan kichikni bo'ladigan qiymat mana. Variantlar ichida bitta mana mana bu varianti. Bir varianti 4 dan kichikni bo'ladi. Shu qiymat 9 marta kuzatilyapti. Shuning uchun fn chiziqcha x x 1 bilan 4 orasida bo'lganda 9 taqsim 30 ga teng ekan, ya'ni 0.3 bo'lar ekan. 9 ta kuzatilishini jami tanlama hajmi bo'lar ekan biz. 0.3 olar ekanmiz. Endi x 8 dan kichikni bo'lsa tasarrufiy miqdorimiz qiymat 8 ga kichik bo'lsa. Bu demak qaysi variantlar bu oraliqqa tushadi? 1 bilan 4 mana. Ya'ni x 1 barobar 1 va x 2 barobar 4 qiymatlar demak 9 qo'shuv 3 12 marta kuzatilar ekan. Mana bu 9 marta, mana shu 3 marta, jami 12 marta kuzatilar ekan mana. Mana mash qiymat 12 marta kuzatilar ekan. Tak. Demak, x 4 bilan 8 orasida bo'lganda fn chiziqcha x imiz 12 taqsim 30, ya'ni 0.14 ga teng bo'lar ekan. Eng katta variantimiz 8 ga teng. Shuning uchun 3-chi xossaga asosan taqsimot empirik taqsimot funksiyasining 3-chi xossasiga asosan x katta 8 da fn chiziqcha x 1 ga teng bo'lar ekan. Demak, izlanayotgan empirik funksiyamiz mana bunday ko'rinishni olar ekan. Mana 4 ta oraliqda biz sizlar bilan mana bu qiymatlarni qo'yib chiqdik. Buni topdingizmi? Mana bunaqa empirik ta'limot funksiyasini o'ta ta'limot funksiyasiga o'xshatib, mana shunday qilib sistema ko'rinishida yozib qo'yamiz. Bu yerda har bitta o'sha tegishli oraliqda qiymatlarni ko'rsatib qo'yiladi. Uni grafigi mana bunday bo'lar ekan. Demak, empirik ta'limot funksiyasi grafigi qanday ko'rinishda ekan? Empirik ta'limot funksiyasi grafigi qaranglar, qanday ko'rinishda? Pog'onali. Pog'onasimon, to'ppa to'g'ri. Zinapoya tepaga qarab ketayotgan zinapoya. Qaysi grafik sizlarga eslatyapti oldingi mavzular bo'yicha? Eslanglarchi? Diskret taqsimot. Diskret taqsimot funksiyasining diskret tasodifiy miqdorining taqsimot funksiyasi grafigi. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Demak, o'sha empirik taqsimot funksiyasi bilan diskret tasodifiy miqdorining taqsimot funksiyasini grafikida juda o'xshashli tomonlar bor ekan. Ikkalasi ham pog'onasimon ko'rinishda bo'lar ekan. Bularda nishob naqa qiya ketgan qismlar yo'q. Bular hammasi pog'onasimon ko'rinishda bo'ladi mana shunday. Empirik ta'limot funksiyasi xuddi shunday. Bu bitta tomondan buni qurish ham oson, haligi o'rganish ham osonroq bo'ladi bu yerda. O'sha osonligi bor, endi uzilishga ega bo'ladi, lekin kuzatilganda oson bo'ladi bu. Tak, hozir bizda birpas turib vaqtimiz tamom bo'ladi, asosiy vaqtimiz. Hozir ulgurmasligimiz mumkin, shuning uchun men hozir demak sizlarga yana bitta kiritamanda, undan keyin bitta yo'qlama qilib olamanda, agar mabodo uzilib qolsa o'sha havola bilan yana kiraverasizlar. Yana oxirigacha yetkazib qo'yamiz bu mavzuyimizni. Chastotalar poligoni deb kesmalari demak x1 n1, x2 n2 va hokazo xk nk nuqtalarni tutashtiruvchi siniq chiziqqa aytilar ekan. Poligonni yasash uchun abssissalar o'qida x i variantlar, ordinatlar o'qida esa ularga mos n i chastotalar qo'yib chiqilar ekan. Qo'yib chiqiladi. So'ngra x i n i nuqtalar to'g'ri chiziq kesimlar bilan tutashtirilib, chastotalar poligoni hosil qilinar ekan. Nisbiy chastotalar poligoni deb kesmalari x1 v1 w1 x2 w2
va hokazo x ga w ga nuqtalarni tutashtiruvchi sinf chiziq qaytilar ekan. Nisbiy chastalar poligoni ham xuddi chastalar poligoni o'xshab yasaladi. Mana bitta misol ko'rib chiqaylik. Bu nisbiy chastotalar ning taqsimoti berilgan mana. Javohir o'chirib qo'y mikrofoningni, Javohir Hasanov. Demak, o'sha berilgan nisbiy chastotalar taqsimoti shunga mos poligon mana mana ekan. Mana. Mana mana bu poligon deylar ekan. Mana mana shu demak, shakl poligon deb atalar ekan. Mana. Sinf chiziq ko'ryapsizlar. Mana mana bu yerda variantlar qo'yilgan, bu yerda esa nisbiy chastotalar qo'yilgan. Chastotalar ekan, xuddi shunga o'xshaydi, faqat bu yerda chastotalar bo'ladi. Chastotalar gistogrammasi deb asoslari nima? H uzunlikdagi qism oralig'idan iborat bo'lgan, balandliklari esa NI H nisbatga teng bo'lgan to'g'ri to'rtburchak to'g'ri to'rtburchaklardan iborat pog'onasimon shaklga aytilar ekan. Bu yerda NI inchi oraqda tushgan variantlar chastotalarni yig'indisi ekan. Chastotalar gistogrammasini yasash uchun absessorlar o'qida qism oraliqlar ajratilar ekan. Ularning ustida esa absessorlar o'qiga parallel holda NI taqsim H masofada kesmalar o'tkazilar ekan. Inchi qism to'rtburchakning yuzi inchi oraliq variantlar chastotalarining yig'indisi mana NI'ga teng bo'lar ekan. Nima uchun? Har bir to'rtburchakning yuzasini bilasizlar, nima teng bo'lardi? Asosi bilan balandligini ko'paytmasiga. Mana asosi bizda Hga teng bo'lyapti. Balandligi mana mana bunga teng bo'lyapti. Bularni ko'paytirsak, Hni qisqarib ketib, NI qoladi. Demak, binobarin chastotalar gistogrammasining yuzi barcha chastotalar yig'indisi, ya'ni tanlama hajmi teng bo'lar ekan. Mana biz chastotalarni o'sha taqsimotdan ko'rib chiqdik, intervalli taqsimoti mana. Intervalli berilgan. Mana bu yerda esa o'sha har bir oraliqqa tushadigan variantlarning chastotalar yig'indisi berilgan. Misol uchun mana 25 dan 30 gacha bo'lgan oraliqqa tushgan nechta tushadi? 3 tami, 4 tami, 5 tami yoki 11 tami varianti tushsa, o'shalarning hammasini chastotani yig'indisi 24 ga teng bo'lar ekan. Bitta variantdan chastotasi 5 bo'lishi mumkin, bittasiniki 3 bo'lishi mumkin, bittasiniki 8 bo'lishi mumkin. Hokazo hammasini qo'shganda 24 chiqyapti mana. Mana bu chastota zichligi, ya'ni bu o'sha mana bu NI'ni demak H ga bo'linganligi. Masalan, 24 5 ga bo'lsa-da, H bizda 5 ga teng. Demak, bo'ladi unda 24 5 ga bo'lsa-da 4.8 bo'ladi. Va mana gistogramma mana ko'rinishi bo'lar ekan. Mana aytdim-ku, pog'onasi mana shakl. Hoz tepadagi jadvalga mos keladi mana shu. Mana shu gistogramma mos kelyapti. Ham oraliqlar berilgan, bu yerda o'sha chastota zichligi berilgan mana. Endi nisbiy chastotalar gistogrammasi deb asoslar H uzunlikdagi qism oraliqlardan iborat bo'lgan, balandliklar esa W I taqsim H nisbatiga teng bo'lgan to'rtburchaklardan iborat pog'onasimon shaklga aytilar ekan. Bu demak, bu yerda endi inchi qism to'rtburchakning yuzi W I ga teng bo'lar ekan, ya'ni nisbiy chastotalarning yig'indisi teng bo'lar ekan. Demak, nisbiy chastotalar gistogrammasining yuzi barcha nisbiy chastotalar yig'indisi, ya'ni 1 ga teng bo'lar ekan. Demak, chastotalar gistogrammasining yuzi tanlama hajmi deb bo'lar ekan. Nisbiy chastotalar gistogrammasining yuzi 1 ga teng bo'lar ekan doimo. Lekin ko'rinishi o'xshash ketadi bir-biriga. Mana shaklda yasaladi. Qanaqa savollar bor, yigitlar? Bugungi mavzuyimiz bo'yicha nima tushunarsiz bo'ldi? Mana demak, ma'ruzamiz tugadi. Maslaga hamma slaydlarni ko'rsatdim. Asosiy bugun bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarni keltirdim. Savollar bo'lsa beringlar, ungacha men yo'qlama qilib turaman. Yo'qlama qilib olaman. Tak, demak, bizda Javohir Hasanov shu yerda ekan. 18-chi guruhdan. Tak. Abdukarimov. Abdukarimmi? Abdukarimmi? Tak, Abdukarim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tak. Berdiqulov Qahramon shu yerda. Tak, demak, Shopulatov 19-dan. Bezot. Tak, demak, xo'sh. Ahror Abdiyev qaysi guruhdan deding? Assalomu alaykum. 18-19-dan. Ahror Abdiyev bo'ldi bo'ldi. Yengiladan ham. Tak. Ahror Abdiyev, tak. Salim Feruz. Tak. Ali Feruz, Shodiyev.
Fazla çöktüm bugün. Bakar çöktü. Mirzohid Ergashev. Hacı Gürtel miydi? Ergashev Mirzohid. 8'den biri. 19'dan. 19'dan. Hoş. Otabek Kuvanov. 19'dan. Javohir shotdi. Tomuradov. Iqrorbek Xatamov. Xatamov Iqrorbek 19'dan. Abdufatto Erkinov. Sherematov shotdi bizda. Dilshod. Diyor Toshpulatov. Olimjonov Sunnatulloh. Umrzoq. Tursunov. Rashidov. Umid. Talat shotdi. Hojiyev. Hozir uzilib qolsa yana boshqadan kirasiz. Jaloliddin shotdi. Ibodov shotdi. Elbek. Farruh Azamov shotdi.